assalomu alaykum kodiz uchun maxsus opi darslariga xush kelibsiz yana bir marta assalomu alaykumlar sizdan opi darslaida ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman bugun sizlar bilan objekt class haqida gaplashamiz sizlar bilan shu inheritance mavzusini o'rganyapmiz va eng qiziqarli mavzulardan bittasi objekt class haqida keldik objekt class bu shu Java da bor bo'lgan klasslardan bittasi va u shu barcha klasslarni ota klassi hisoblanadi Mana shuni sizlarga chiroyli qilib tushuntirib bersam deylik mana shu joyda bizda de person degan klassimiz bor va o'sha personda name surdi va hokazo hokazo metodlari bor endi mana shu person klassi hech qanday klassdan ekstens olmagan eslaringizda bo'lsa biz sizlar bilan konstruktorlarni o'tgan o'tguvdik ya'ni o'sha konstruktr klassda biz agar ya'ni dasturchi tomonidan hech qanday konstruktor yozilmasa demak o'sha klassda default konstruktor bor deb hisoblaymiz ya'ni o'sha java shu default konstruktorni o'sha klassga joylashtirib qo'yadi agar qandaydir konstruktor yozilsa ya'ni dastur dasturchi tomonidan klassda qandaydir konstruktor yozilsa java o'sha default konstruktorni qo'shmaydi va hokazo nasl olishda ham xuddi shunaqa agar bizda klassimiz hech qanday klassdan nasl olmagan bo'lsa demak o'sha klass bizda objekt klassdan nasl olgan hisoblanadi javani o'zi shu nasl olgan objekt deb qo'shib qo'yadi ya'ni objek bizda nimada dasturlashda eng tepada turgan klasslardan bittasi mana shu joyda ko'rishimiz kerak mana shu joyda bizda davada eng tepada bizda object class turibdi mana mana shu joyda xuddi bu nimaga o'xshaydi odam alayhissalomga o'xshaygan eng tepasi eng shu bobo bobo tepa chiqib ketaversak bizda odam odam alayhisalom bor va undan keyin pastga qarab ketgan va bu yerda ham xuddi shunaqa eng tepada shu object class turibdi va shu barcha klasslar ektens qilmagan bo'lsa hech qanday klassda mana shu klassdan ektens olgan hisoblanadi ya'ni hozir masalan personda bizda mana bunaqa narsa yozilgan ektens object deb yozilgan bu narsani hozir ektens object deb yozib qo'ymasak ham shu narsa yozilgan deb hisoblaymiz agar person hech qanday boshqa bitta klassdan ektens olmagan bo'lsa demak unda mana bunaqa deb yozib qo'yilgan ya'ni o'sha şey, person klassi object klassdan nasl olgan hisoblanadi masalan biz hozir mana bu joyda personni o'zini ko'radigan bo'lsak mana person biz personni o'zini yozdik person hech qanday klassdan nasl olmagan deb aytmaymiz personni o'zi avtomatik ravishda objekt klassdan nasl olgan hisoblanadi и deylik mana shu objekt klassini ichidan mana buni otro kontrol bilan bosib o'sha klasni ichiga borsak bo'ladi mana o'sha objekt klassni ko'rinishi bunda ba'zi bir metodlarimiz bor o'shani default konstruktor yozib qo'yilgan hokazo bu get class, get hash code degan metodlari bor bularni sizlar mahalla ko'ramiz xudo xohlasa ichida ko'p chiroyli metodlar yozib qo'yilgan mana bu yerda malti ya'ni threadlarda ishlatiladigan metodlari bor i bizga kerakli bo'lgan sizlar bilan oldin o'tgan tutring metodimiz bor edi mana shu tutring metodi bor Bir pastdan keyin mana shu metodiga kelamiz demak mana shu klassning ko'rinishi bu javadagi eng katta klasslardan bittasi va eng shu klasslar bushajarasida shu nima deyni oilaviy shu shajarasida bizda eng tepada turadigan klass hisoblanadi va masalan deylik biz professor nimaga borsak personga borsak personda ham xuddi shunaqa yozilgan hozir bizda person ekstens objekt deb yozib qo'yilgan o'zimiz yozmasak ham xuddi shu narsani o'zi yozib qo'yilgan lekin biz mobodo shu person extends, ya'ni professor ekstens person deb yozadigan bo'lsak ya'ni shu biz o'zimiz yozib qo'ydik person dedik nasl olgan profes professor adashib ketdim professor nasl olgan person dedik bu degani professor bizda de, shu e, person klassdan nasl olgan degani ya'ni 'shai yozib qo'yganimizdan keyin e, o'sha e, javani o'zi ektens object degan narsani yozmaydi ya'ni ektens yozilgan bo'lsa ekstens objectni o'zi qo'shib qo'ymaydi bizda bor yo'g'i shu bitta ektensni o'zi turib qoladi mana bu studentda ham xuddi shunaqa hozir studentda bu yoqda hech narsa yozilmagan bu degani ekstens object deb yozilgan agar biz o'zimiz eksens person deb yozadigan bo'lsak demak o'sha javani o'zi o'sha eksens object degan narsani qo'shib qo'ymaydi demak bizda hozir nima bo'ldi person klassidan mana buni olib tashlay mana person klassidan ikkita klass nasl olgan bo'ldi hozir mana chizmaga borsak person klassi bor ekan va o'sha person klassidan bu yerda bizda professorimiz bor ekan professor professorro professor klassi bor professor klassi bizda e, persondan nasl olgan va bizda yana student klassi bor edi student student klass ham o'sha persendan nasl olgan va agar yana boradigan bo'lsak demak e, person bizda student bizda personni o'zidan nasl olgan mana personga keldik persinda hech narsa yozilmagan demak person klassi bizda object klassidan nasl olgan bo'ladi ya'ni mana bu rasmga borsak mana person klassini o'zi object klassdan mana shu person klassini o'zi demak object klassdan nasl olgan bo'ladi demak bitta klass yaratdik agar o'sha klass hech qanday klassdan nasl olmagan bo'lsa demak o'sha klass bizda objectdan nasl olgan bo'ladi agar biz, biz mobodo o'sha klassni yozib qo'yadigan bo'lsak o'sha klass persondan nasl oladi yoki qaysidir boshqa klassdan nasl oladi desak endi mana bu objektdan nasl oladi degan narsasi yo'qoladi va o'sha dasturchi tomonidan yozilgan faqat shu narsa qoladi lekin umuman oladigan bo'lsak masalan studentni bizda otasi person hisoblanyapti personni otasi objek hisoblanyapti studentning qaysidir ota bobo koloni hokazo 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 oxirida borib e, mana shu objekka borib taqaladi ya'ni objek bizda eng tepada turgan klasslardan bittasi va u barcha klasslarning ota klassi hisoblanadi o'ylaymanki buni tushundingiz chiroyli qilib tushuntirib berishga harakat qildim и mana bu yerda ham xuddi shunaqa demak hech narsa yozmasak object bizda personni otasi hisoblanadi va me enda o'sha object klassni o'zini ishlatib ketaversak bo'ladi mana bu joyda object object teng masalan new object qilib o'sha nimalarni yozib ishlatib ketaversak bo'laveradi bu ham shu oddiygina klass shu javada ishlatiladigan muhim klass uchun eng ota klass bo'lib turibdi va uni ichida ba'zi bir metodlari bor endi bu metodlar haqida sizlar bilan keyingi darsda gaplashamiz va shu mana shu klasdagi Iı, yəni, Amma, ki, inna, yəni, derse, yəni, metodlar barcha klasslarda mavjud bo'ladi ya'ni esizda bo'lsa tutin metodi bor edi ammo keyingi darsda gaplasha qolaylik ho'p o'ylaymanki bu tushunarli bo'ldi endi keyingi darsda yana shu obje klassning metodlari haqida gaplashishni boshlaymiz demak keyingi darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling va har doimgidek dont be silly and develop your brain <tune>